Shu nonlarni to'g'rab turib bir narsa o'ylab qoldim-da. Odamzod xasligidan yoki anaqaligidan qolgan nonlarni to'g'rab qo'ymaydi. Uvol yomon narsa, isrof yomon narsa. Shu narsani hayotimda sinadim. 55 ga kirgan bo'lsam, shuncha yildan beri ko'pni ko'rdim. Juda ko'p millionlab pul topgan odamlarni ham ko'rdim. Ro'zg'orda baraka ko'rmadim. Fayz ko'rmadim. Ozgina pul topsa ham shunaqa ro'zg'orda baraka bo'lib fayz bo'lganlarni ko'rdim. Tozalikda, isrof qilmaslikda gap ko'p. O'shaning uchun ayollar o'ylamang, Alloh ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi, isrof qilmang. Hech narsani, har bir narsani javobi bor. Ibodat qiling. Eringiz topgan-tutganini barakali qiling sizni qo'lingizga. Ro'zg'orim to'kin sochin, rizqim butun, chiroyli fayzli hayot ro'zg'or bo'lsin desangiz, isrofga yo'l qo'ymang. O'shanda ro'zg'oringizni xo'jayiningiz qancha topishidan qat'iy nazar barakali bo'ladi, ishoning. Shu narsani qilib ko'ring, chunki Alloh ko'rib turibdi.